Hop, salom bolalar, bugun videoda voy jinni, bu nimacha ovoz baland, video boshlamasdan o'lib ketdi. Yo'q, men. Короче, O'lishdan maqsad jonim bir yetar o'zi. Hop, bolalar, Bari bugungi ana bo'lardi. Videomiz biz daraja ko'tarish, ko'tarilish videosidan ikkinchi qism. O'tgan qismda 1000 ta просмотр bermabsizlar, lekin mayli, ikkita layk beribsizlar. Shuning uchun bu videoda ikkinchi qismi chiqdi. Bu videoda biz shu yetgan joyimizdan davom ettiramiz. Bo'lmasa sizlar layklarni yana bosinglar, keyingi video 5 ta laykdan keyin chiqadi. Bo'lmasa go ketdi u. Ozgina layk uding. Hozir o'lib ketdi jinni. Endi yana boshlayman. O'lgimga. Короче, do'stlar. Bitta edi. Men sizlarni vaqtinglarni olgim kelmaydi, shuning uchun ispadormay kelgandan keyin boshlaymiz. Ha, do'stlar, videomiz davom etadi. Mana Ispandiyor. Hozir bu yerdan o'tadi, o't bor. Yo. O't bor. Ya, Abror. O't bor. Tushib ketding suvga. Okey, давай, давай. O'z kelib siz o'ldirasiz, men o'ldirmayman, u. Ana, o'qiyapman-ga. Voy. To'lib ketdi. Okey. O'ldim. Shuncha siz o'ynadan. Давай, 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 давай. Hop, hop. Ya, qoldi o'ldirmasdan. Bo'ldi. Ey. Ha, kallasi. Hadi, bo'p, men senga skelet o'ldirib beraman o'zim. Round 1, skelet versus Abror. Ha, u skeletlar emas ular, men haligi joydan o'tishga qiynalib ketyapman haligi. Menga blok kerak. Skelet kallalardan. Ramazon, pasaytir yo naryoqda video ketyapti. Skelet o'ldiramiz Ispandiyor uchun. O'ldi. Uy, motor bo'lganini qarang. Yana video Ispandiyor kelgandan keyin davom etadi. Ha, mana keldi, mana Ispandiyor va nihoyat. Ketdi. La yurchi, yurchi, yurchi. Voy. Oldinda yana bekor bunaqa qilib qo'ymaganman. Ay. O'zi Ispandiyor reja bo'yicha-da qara. Ana skelet kamon otyapti-yu. Ha. Mana shu kamon olovli bo'lishi kerak edi-da. Ancha 12 suv ko'p bo'ldi. Ammo ehtiyot bo'l, oyog'ing tagiga qarab qo'y. Bu shunchalik oson ko'ringan bilan umuman tushib ketsang boshdan qilasan. Day, yur, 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 yur. Bu yerda to'xtab, to'xtab yur, hoppa. Past bloklar yovib ketishi mumkin. Mana shu o'rtaga kelgan to'xtab, to'xtab yur. Ha, to'xtash etdi, o'rtaga kelib to'xta. Meni sizib bering. Voy, nimaga bu bunchalik oson? Qayta tush, tush qaytadan. Yo'q, yo'q. Bu qanday, qayoqqa yuramiz endi? Tepaga, tepaga yo'l bor. Ketdik. Qiza video ketyapti ekan bu. Da yur, hop, hop. Hop. Bu yer вообще uzun yo'l. O'ngga chapga, tepaga pastga bo'lib ketgan. Da ketdik. Вообще oson, lekin bunga sabr kerak. Men bu yerda qancha yillar davomida ko'p oldingi yil omad aytib tuzoqlar ham bo'lishi mumkin ehtimol. Bekor ovoz. Bekor ovozi chiqib qoldi. Ovoz yaqinlashdi. Ha! Ha? Zombi oldi. Bilan ko'ray. Zombi. Ha, bo'ldi, ketdik. Men bu belgi, bu belgi. Tepaga chiqishga yaqin qolganmiz degan. Bu ovozlar bu yerda emas, tepadan eshitilyapti. Qara, eng qiyin parkur keldi mana. Daraxtlar tepasidan bu narsa shingili. Qara, yuradigan 2 metr tezib o'tasan, o'tdi mana. Hop, hop. Hoppa. Bu yerdan agar Ramazon bo'lsa, o'tolmasdi. Hoppa. Hop, hop. O't, okey, yaxshi. What, what? Hatto bu yerda men ham bittada o'taolmayman. Hatto Technoblade ko'rdim. Давай. Okey. Endi narigi daraxtga. Voy, voy. Va, tushib ketib qola oldi. Okey, давай, давай, давай. Yaxshi. Mana shunga. Endi bunga joylashtiramiz. Juda yaxshi, endi bunga. Engacha bunga o'tkiraman. Вот, ay, tushib ketgan. Hoppa. O'zim tushib ketdim. Vot, qaysiga tushding? Nariga tushding. Yep, o'g'il. Men olib kelaman. Sen kerak. Men qisqanjoydan sekin bildirmasdan kreativ qilib olmay qoldim. Maza qilib hozir darajasi o'tgandan keyin Ispandiyor joniga boramiz. Let's go. Ketdik. To'g'ri, ko'proq yemiz ham bo'lmaydi, chunki Ispandiyor bilib qolish mumkin. Короче, og'zimizga siqqan qo'yamiz. Ana bo'ldi, yetadi do'stlar. Let's go bu yoqqa. Ketdik Ispandiyorga. Happy happy bu. Ispandiyor yeyib keldi, nima bo'lyapti? Hali Yak. Olmaydi. Qayda yetdi qolding sen? Rahmat. O'lmasa baribir shuncha urmaygan. Jonim ol. Qara, olma beraman, olma beraman. Ha. Qara, 59 ta ekan. Bering. Ha, 59 bo'lsa, 3 ta sen to'yasan. 56 ta qilib berasan menga. Ol. Ye. Bitta ketdi. Bitta ketdi. Bo'l, ber. Ber olmam. Mana. Jinni o'laman. Ber olmamı. Olmam ber. Ha, Ber olmamı. ha, bitta yo'q. Keyin yo'raman. Mana bo'ldi, ketdi, Ber, beryapman. Ber. Oldingmi? Yema ber bo'ldi. Bo'ldi, mana beryapman. Qani. Yo'qot avvalidan. Yo'q. 52 ta bo'lib qolibdi. U degan 6 taga olasan ekan, davay. Ver, atay qilmadim men endi. Davay. Davay. Oppa bunga. Yaxshi, endi bunga. Oppa. Va qancha? Tushib ketdi, hep bu qolasiz. O'z bu qolasmi? Qahramonim. Qara, men bitta o't beraman. Oppa. Oppa. Op, oppa. Oppa. Oppa, men o'tdim уже. Tepada kechqurun yomg'ir shekilli. O'tdi. Davay, qara, Ispandiyor, davay. Ya, Ha, qancha? mana shu yerdan kuzatamiz. Meni hammi? Men borini chalib. O'tib ketib qolsam, ha. Qara, mana shu bitta. Yarmigacha chiqishim mumkin. Ha, qachon o'tib qolaman ekan men endi? Ya, tushib ketdim. Ko'ryapti Ispandiyor o'tishda. Yana olmay olgan. Uni hozircha menday qarasak yaxshi kelyapti. Yo'q, Steve o'yinga qo'shilibdi do'stlar. Hozir Steve bu yoqqa kelguncha O'tyapman. Ye, Ispandiyor kelib qolibdi. Davay. Ana shu bitta blok o'tgandan keyin nariyada joy bor. Senga o'tgandan keyin Yegimdan keyin tushib ketib qolsam, ha. Nima bo'ladi? Yo'q, qanisiz? Yig'layman, Abror aka shuncha yegandan keyin kulib chiqadi. Qara. O'tirib turib, keyin orqaga. Bo'ldi, ketdi. Voy, o'tib ketdim. Yo'q, yaxshi. Davay. Mana shu blokni o'tib olsam bo'ldi. Kalla ishlaysan ham. Hoppa, yaxshi, bro. Davay, yaxshi. Mana dedi, bir bor. Sen o kelsin. Top yozug'ingdan ko'rmayapsan. Voy, ketdik. Ketdik. Ispandiyor ko'taral. Ha, meni ham yordam qilinglar, telefonlar. Eng yuqori. O'lib qoldim. Tak, ko'zimi. Yerdimi? Kecha biz ko'tarildik. Naqar yerga ketdi. Suvga tush. Ichida suv bor. Qara mana. Bye bye. Yo. Kecha biz real dunyoga keldik. Endi bu uzamiz. Ya, o'taymiz. Uring, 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 o'ldiraman. Ora, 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 ora. O'ldiraman. Makin. Men bilan birga ketaman. Men bekorga olma olmadim, do'stlar. Men bilganman chunki. Hozir video, давай. Kichkina zombi, давай. Men просто qarab turaman. Kichkina zombi kelyapti orqamdan. Давай, давай. Qani? Yek, chiqolmayapsan, bro. Ya, men emas. Men emas. Yo'l qochish. Men emas edi zombi. Ona, ona, ketayotgan odamga. Qizig'ini aytaymi? Bu ba'zan old qilganman. Bu degani, ay, yo'qol. O'laman. Bitta. Voy! Zombi. Давай, zombi, endi narigini o'ldirishni kutamiz. Ya. Ye, menda pak bo'la. Ekan, ne bile? Ha. Endi ichiga ko'rinmayapti qizig'i. Da Iskandar o'lishini kutamiz. Voy, Abror yo'qol, qo'l, qo'l, qo'l. Yes. Iskandar o'ldi. Yo, qalaylar. Короче, men o'y, menda eshiklar ko'rinmayapti qizig'i, Iskandar, men qara. Menda ham mana. Mana. Umuman eshik yo'q. Qahramonjon, endi eshik bormi? Qizig'i aytaymi, Iskandar? Eshiklar yo'q bo'lgani bizga foydali. Chunki biz haligi yo'l topib, eshik yo'q joyda bo'lmayapti. Mana ketdik. Abol endi menda ko'rinyapti. Короче, do'stlar, videomiz shu yerda tugadi. Hammaga like, obuna va xayr. Vah, o'ldik.